Assalomu alaykum dostlar, sizlar bilan men, ya'ni siz Max Madiyev kanalidasiz. Hozirgi videoni ko'rdinglar dostlar. Albatta, yana hosillarga to'liqroq variantini qo'yib beraman. Undan oldin albatta siz yoqtirgan narsa bu videoga like bosishingizni eslatib qo'ygan bo'lasiz edim. Agarda malol kelmasa, qizg'onmasangiz, erinmasangiz, erikmasangiz, albatta o'sha like tugmasi bor, o'shanga bir dona bosib qo'ysangiz, olam guliston, kimdir xursand qilgan bo'lasiz, kimgadir savob qilgan bo'lasiz. Kattakon rahmat. Ayni onda adashmayotgan bo'lsam, Istanbul belediyasi seçilishi kutilyapti. Nima deydi? Seçim ishlari olib borilyapti. Haligacha bir javob yo'q. Adashmayotgan bo'lsam, lekin ushbu videoni jo'natgan menga obunachilarimiz juda ham xavotirda, chunki haqiqatan aytganda bir haftadan beri juda ko'p xavotirda bo'lgan o'sha Istanbuldagi vatandoshlarimiz, umuman Turkiyadagi vatandoshlarimiz SMS yozib yotdi. Bu narsaga oydinlik kiritish maqsadida Oydindan so'radim va Oydin surishtirib o'rgandi. Albatta hazil. Yo do'stlar, rostdan ham bu narsani tayiga yetdim. Chunki tayiga yetishdim va videoni ko'rsanglar o'zlar ham tushunib olasizlar. JHP'de yoqtirayotdim, ayni onda yoqtirmay qoldim. Yana bir tarafdan to'g'ri ham qilyapti deb o'ylayman. Va ushbu qonun ko'proq Suriyadagi o'sha Suriya vatandoshlariga, Suriyadan kelgan qochoqlarga tegishli. Dast avval sizlar bilan ushbu videoni bir ko'rib olamizda, keyin sizlarga bu narsani surishtirib, bali javobimi, o'zimi fikrimi ham munorasida xavotir olmashinglarga bir isbot dalil dedimmi, xullas shunaqa narsani aytib o'taman. Avval videoni ko'ramiz. Albatta. Tayyor bo'lsangiz. Do'stlar, o'zingizlar ko'rdinglar, bu narsaga bir qo'shimcha qilishdi. O'zi aslida keragi yo'q, sababi o'zingizlar ko'rib turibsizlar, eshitib turibsizlar nima deyotganini. Nima demoqchiman? Ha. Haqiqatan aytganda Suriyadagilar bu yerga kelib, o'sha Turkiya Suriyani oldi, bilasizlar. Suriyadagilar Turkiyaga kelib, haddidan oshib ketdi. Haddidan oshib, xohlagan kim bo'lishdan qat'iy nazar, turk bo'ladimi, o'zbek bo'ladimi, xohlaganini o'ldirib, xohlaganini pichoqlab, xohlaganini o'g'irlab, xullas o'zida qilgan o'sha nima deydi, jinnilarini o'zida qilgan isqirtliklarini aynan Turkiyada ham davom etyapti. Va o'sha narsaga chek qo'yish maqsadida JHP belediya boshqani, o'sha hokimi deymizmi biz, bilmayman, shu narsaga chek qo'yish holatda o'sha dokument yo'q yabancilarda. Endi tabiiy, bu faqatgina suriyaliklar kirmaydi. Bu uje yabancha deyilyaptimi? Demakki, o'zbek bo'ladimi, qirg'iz, qozoq bo'ladimi, dokumenti yo'qmi, deport qilamiz degan mavzuda chiqdi. Va bir tarafdan to'g'ri ham, chunki men o'sha suriyaliklarga asosan aytyapman. Bir tarafdan o'sha biz o'zbeklarimiz ham ko'pi dokumenti yo'qligi uchun noto'g'ri ham, ya'ni. Shu narsani aytdi va bitta narsani esdan chiqarib aylik, kim bo'lishdan qat'iy nazar, Suriya bo'ladimi, o'zbek bo'ladimi, bu yerga kelib turib to'g'ri ishlab yurgani bor va kim bo'lishdan qat'iy nazar haddidan oshib yurgani ham bor. Men hozir o'zbekligim uchun o'zbek tarafini olmoqchi emasman, chunki o'zbeklarni ichida ham kerak bo'lsa o'zbekni o'zbek qilib yurganlar ham bor, ya'ni nima deydi, aldab, sotib, boshqa qilib yurganlar. Endi sotib desa odam savdosini tushunmanglar, просто boshqa ma'noda aytyapman. Kerak bo'lsa yaqin-yaqin do'stlar, yaqin-yaqin qarindoshlar kelib, bir-birini hali yerini kalab yurganlar ham bor. O'shaning uchun bir tarafdan to'g'ri ham, bir tarafdan noto'g'ri ham. Endi xabaringlar bor, kuni kecha bitta bloger olib chiqdi bu narsani, o'sha suriyalik ikkita o'zbekni o'ldirdi. Undan tashqari juda ko'p eshitdim, suriyalik kelib o'sha do'konlarda o'g'irlagan, u Suriyani qabul qilganda o'sha 2-3 yil oldin shunaqa muammolar chiqishni boshlaganini. Bizda-yu Ankarada unaqa suriyalik yo'q, ko'p emas, ya'ni bo'lsa ham bilmayman, qo'l bilan sanasangiz bo'ladi, lekin yo'q asosan. O'sha dengiz, Oq dengiz taraflarida juda ham ko'p, Istanbulda juda ham ko'pligi uchun bularda oxiri dokumenti bor ham bor, qochib kelganlar ham bor, o'sha urush paytida yo'qotish kerak. Bir tarafdan ha, yo'qotish kerak. Bularda haligi mamlakatda urush bo'lgan deb boshini silab olmaydi yetimni, sababi o'zingizlar bilasizlar nimagaligini. Bular o'shtaqa yomonligi uchun ham shunaqa bo'lyapti vatanida. Bular agar yomon bo'lmasa vatani unaqa bo'lmas, ya'ni tek tashab bo'lmas. O'shaning uchun men jamuna bularga rahim qilib yuboraman to'g'risi, sababi kimligini juda yaxshi bilganim uchun. Ey, bulardan hech qachon yaxshilik kutmanglar. Do'stlar, xudo xolasa o'zbeklarni chiqarishli menimcha bo'lmaydi, lekin bu narsa aniq fakt emas, sababi JHP belediya boshqani nagli ravon ravishda chet elliklarda, ya'ni o'sha musofir nima deydi,
yabancılardı, başka devlet fuqarolarini Türkiye'de noqonuni yürgenlerdi. Endi uşap, çiroyligina deportni bosib, o'zini mamlakatiga haydaymiz degan qonun bilan chiqdi. Xavotir olmanglar xullas. Nimaga deganinglarda JHP boshqa bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Endi bu albatta o'zini siyosiy qanaqadir o'yini-yu, lekin boshqa bo'lmaydi. Nimaga desanglar, agar boshqa bo'lganda uje bu yoqacha o'zi bilasizlar JHP yutgan edi, hokim bo'lgan bo'las edi. Lekin afsuski tepadagilar ruxsat bermayotgani uchun manaqa cho'zib o'ynashyapti. Ya'ni bo'lmaydi. Bu arada dollar degan to'xtalib o'tib ketaman do'stlar. Har yozda dollar ko'tarilibdi va o'sha bahorda 6 ga 6.2 ga chiqdi va orada 73 ga tushib, hozir 85.8 dorasida yuribdi. Va unaqa katta tush hozir kutmanglar, katta tush bo'lmaydi. Sechimdan keyin esinglarda tursin, agar JHP yutadigan bo'lsa, dollar tepaga chiqadi. Bu aniq fakt. Oq partiya yutadigan bo'lsa, shu ketishda bo'ladi yoki ozgina 70 gacha ham tushishi mumkin. Ya'ni 5.70 gacha tushundinglar degan umiddaman albatta. Xudo xolasa statistikalar shulardan iborat edi. Bilaman, video qaysi ma'noda sizlarga kimgadir yordam berdi, kimgadir yordam bermadi, kimgadir yoqdi, kimgadir yoqmadi. Bu aniq fakt va sizlarga har doimgida eslatib qo'ygan narsam mana bu like tugmasi. Pastda ya'ni. Bosgan bo'lsangiz bo'ldi, bosish kerak yo'q. Albatta o'zingizning fikringizni kommentariyada qoldiring. Sizning fikringiz nafaqat menga, balki o'sha kommentariy o'qiydiganlarga juda ham qiziq. Men birinchi deganlar uje yozib bo'ldi. Videoda endi ko'ryapsizlar, uje komment yozib olib, sizlarga alohida kattakon rahmat deyman. Keyingi videolarda albatta ko'rishguncha xayr deb qolaman. O'zingizni ehtiyot qiling. Qo'shni lupillakani o'g'ri tutmang. Bye bye do'stlar.